Bolalar, assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Sog'liklaringlar yaxshi. Bugun sizlar bilan Valla oldingi kanalimga o'rganib qolgan Mesko Gamer o'zbek jigarlar, iltimos obuna like bosib qo'yinglar jigarlar. Man hamma mani bo'tyapti jigarlar. Kanalingda obunachilaring ko'p. Rahmat, 5 obunachi bo'libman, rahmat shunga. O'z fikrlaringizni kommentga bildirib, aniq qo'yinglar. Fikrlaringlarni yozib qo'yinglar. Iltimos jigarlar, obuna bilan like bosib qo'yinglar. Sizlardan shuni so'rayman jigarlar, iltimos, rahmat. Agar bosgan bo'lsanglar, jon jigarlar, rahmat. Qaranglar, bugun bizda DLC o'ynaymiz. Mana anonim hali bot akkauntim. Lekin yaxshi, shunga zashtalarni yaxshi qo'yib olib ketdik, bitta bosib olamiz. These teams are trying to get this 4-1-2-1-2 formation has an attacking midfielder pushing forward and a defensive one holding back. He's broken through, he's in the clear and going for goal. A good save. That shot was travelling at pace. Wins the aerial battle. Bola, agar kimga telefoni qo'tmaydigan bo'lsa, qo'tadigan bo'lsa, darajani qo'tmaydigan yo'llari ham bor. Agar noshuni eshitsa, obunachi yoki like yo'qsa, shu usulni o'rgataman jigarlar. Maza qilib o'ynaverasizlar, dalasi bemalol o'ynaverasizlar. He's moving it around. Bola kecha ana bitta qiz stream qildi jigarlar, ko'ringda unda o'tibdi kanalda. Bitta stream jigarlar bir kunda 1 million emas, qarshi bir 90 ta obunachi keldi. Bitta qiz o'g'il bolaga sizlar bosmayapsizlar jigarlar. Bosib qo'ysalar yaxshi ish bo'lardi lekin. Bola, agar sizlar videom sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like obuna bosib qo'yinglar. Inshaalloh hali hammasi oldinda yaxshi videolar olishga harakat qilaman jigarlar. He's miles offside. Yaxshi videolar olamiz jigarlar. PUBG o'ynayman jigarlar, xohlasanglar obuna bo'linglar. PUBG o'ynayman desanglar PUBG o'ynayman. Minecraft o'ynayman, Minecraft o'ynayman jigarlar. Hech anisi yo'q menga, men просто har xil o'yinlarni o'ynab sizlarni qaysi o'yinlarga qiziqishingizni shuni bilish uchun men просто video olaman jigarlar. Iltimos videoga like obuna bosib qo'yinglar shundoq. Good distribution. Sizlardan boshlamasi yig'ilgan. Sterling. Xo'sh kerak. Good goalkeeping. He needed to be alert. Jigarlar, padeshka. Faqat offside bo'larkan-da bu. He loves to run with the ball. To'g'ri, kecha bir obunachi kimdir obunani ochmay qo'yibdi. Mayli deymiz jigarlar. Wins the ball. Will we see a goal? Oh, so close. Birinchidan tugadi. Videoga like obuna. Inshaalloh hammasi oldinda yaxshi videolar olishga harakat qilamiz sizlar uchun jigarlar. С Билайн получить новый смартфон очень просто. Beeline degan sizlarga ham Подключайте тарифы. Yaxshi narsa. Reklamalarni ham chiqaradi. Yaxshi narsa. Bemalol ishlatasizlar. Bola, o'zingizlarga eshitgan narsa o'rdinglarmi? Unda maza qo'yinglar derisini. This is Sterling with a great run. And he shoots. Finish was just off there and it's wide. Videoga obuna like. To'p pas beramiz. Will they make that quick change now? Confident pass. An expert tackle. Is this the moment? He took his chance. Yo'llar просто bola qo'yib berdim jigarlar. Qo'yib bermadim endi. Просто sal qilishdim lekin ozgina bo'lsa ham lekin qo'yib berdim to'g'risi. Bahona qilmayapman jigarlar. Jigarlar, Omonxon 3000 bo'lgani bilan tabriklaymiz. Omonxon aka, tabriklaymiz. 3000 bo'lmadi, lekin bo'ldimi, bo'lmadi. Ahvol farqini videoda jigarlar ko'rgan bo'lsangiz. The board is up and new players coming on. Qanaqasiga oyog'iga kelyapti, ololmayapti. Biron tiqqaniga necha yomon tiqib qo'ydi. Sterling with the shot. He's missed and it hits the side netting. Bola bitta dunyo rekordi bola bitta menga aytgan, qarang. Aytgan, mana shu bir sentrdan tiqib qo'ygan, yo'q. Anada dunyo rekordini qo'ydim deydi, darasida. Sentrdan tiqqan, lekin men vartadan vartaga tiqqanman jigarlar. They've got the lead to keep it. They're still going to need to have their composure. You can see from the bench the manager's extremely pleased with his team's performance today. Vartada bot desanglar, bot bo'lmagan, jo'sa vartada. Vartada yaxshi vartarish bo'lgan. Alisson bilan yaxshi turadi, lekin Alisson bo'yni well ahead now, and this should be the win for them. Qaytarishga shuning uchun he's clear and sprinting forward now. Ketgan. Wins the ball. O'zi bu komandan bot, yana bitta ana sostafi bor. U yaxshi sostafi, Ronaldolar Messi, Neymarlar. He's closing in on goal, but can he finish it? Oxirgi daqiqalarda Sterling gol urdi. Saqlovchi qilaveradi. Yaxshi video olishga harakat qilamiz inshaalloh. Ketdi, gol urdi. Bundoq pastga tashlab qo'yamiz. Pastga tashlab. Bechora travma oladi yana mana to'sadi. Nima qiladi? Ay, xayr qilmadi, bitta anavi chiqdi. Jo'rasida chiqdi. Ozgincha trenirovka qilamiz jigarlar. Men har doim futbol o'ynashga kelmayman-da jigarlar. Salonda ishtirokga trenirovka qilaman. Voy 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 bo'ldi. Mana bo'ldi. Voy qo'ydim boshqa. Agar chiroyli bo'lgan aka bitta olgan. Bo'lmasa o'ynaydiganlar. Tanki yozib qo'ysin jigarlar. Bo'lmasachilar bormi? Keyin PUBG'ga. PUBG'chilar bormi keyin? Mazdachilar bormi? Kanalga biraz yozib qo'yinglar degan. Yettidan yigirma o'ynaydi, jigarlar stilli. Mana hozir bu bola tepadi, buni chap oyog'i zo'r tepadi o'ylayman. Tepishga baho bergan. Nicholas Jackson bo'lib qolamiz bir xillarda. O'zbekiston Respublikasi jigarlar yig'lab oldim. O'zbekiston Respublikasi ketdi. O'zbekistonga jigarlar yig'lab oldim. O'zbekistonga Lekin sho'ldan chekilgan o'tirib ko'rgan sho'lni o'zi asos qildi. Ozgincha pastga tushib ona qilaman, trenirovka. Braziliya xudo o'zimni ana nima edi, Braziliyada his qilaman. Ko'tariladi. Voy! Mazza havoda o'ynash. Ketdi. Voy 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 voy. Shundoq sakrab edi, jigarlarini tiqoldi. Necha endi keldi, tiqoldi. Mana ko'tarib berdi u bola. Ushlab Sterling ushlab oldi, sakratib berdi bunga. Keyin bu oddiy bu yoqdan berdi shunda yo'liga. Shunda sakradi. Keyin yana bitta sakradi. Sakrayotgan joyda bitta deb vardan hayron kirib ketdi. Dahshatga bo'ldi joyda. Va qayoqqa? O'zim xato qilaman. Boshqa voy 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 voy. Bir chiroyli gollarga dahshat, chiroyli gollar nechi? O bratim. Qarang, mana shu goldan keyin videoni tugatamiz deganlar, xafa bo'lmanglar. Xudo xohlasa har kuni video olyapmiz. Har kuni video olamiz. Xudo xohlasa pashta har kun video olyapmiz. Har kun bittadan video olyapman. Bugun bir ikkitami, uchtami video olaman. O'zimni kanalimga sog' bo'lasizlar jigarlar. Shu joyda videomiz tugaydi. Xayr jigarlar, sog' bo'lasizlar. Obuna bilan like bosib esdan chiqmasin. Rahmat Hamid aka, joningiz sog' bo'lsin. Bolalar, shu joyda qaranglar. Shu joyda otanglar yoki onanglar yoki buvinglar yoki dodanglarni hajga borish nasib qilsin. Jon bitta dodanglarni barillagan jon ochib kutolgan jigarlar, agar hajdan kelayotgan sog'lar.